Bugun prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev raisligida kambag'allikni qisqartirish ishlarini keyingi sifat bosqichiga olib chiqish masalalari muhokamasi bo'yicha videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Har bir mamlakat o'z taraqqiyot yo'lidan borar ekan, kambag'allikni qisqartirish bosqichidan albatta o'tadi. Dunyoning eng rivojlangan davlatlari ham bu yo'lni bosib o'tgan. O'zbekiston ham keyingi 7 yilda aholining muayyan qismi kambag'al ekanini tan olib, ularni qo'llab-quvvatlashga, farovonlik sari harakat qilishga madad berishga kirishdi. Bu borada prezident tomonidan barcha moliyaviy tashkiliy choralar belgilanib, tizim joriy qilindi. Pensiya va nafaqalar, tibbiyot, ta'lim, infratuzilma, imtiyozli kreditlar, yo'l, suv, elektr. Umuman barcha sohalardagi o'zgarishlar inson qadri uchun tamoyiliga asoslandi. Amaliy harakatga aylangan bunday islohotlar o'z samarasini berib, uzoq yillar og'ir vaziyatda yashab kelgan 3 milliondan ziyod odamlarning sharoiti yaxshilandi. Kambag'allik darajasi 17% dan 11% ga tushdi. Kelgusi 3 yilda esa kambag'allik darajasini 11% dan 7% ga qisqartirish maqsad qilingan. Xo'sh, bugun dunyoda davom etayotgan turli gumanitar inqirozlar barqaror rivojlanish maqsadlariga erishishga jiddiy tahdid solayotgan bir paytda O'zbekiston bu natijalarga qanday erishdi? Bular eng avvalo prezidentimizning uzoqni ko'zlab amalga oshirayotgan xalqchil siyosati mahsuli. Birgina misol, dunyodagi og'ir sharoitga qaramasdan Shavkat Mirziyoyev barqaror iqtisodiy o'sish yo'lida aniq natijalarga erishish maqsadida Sayxunobod, Uychi, Zarbdor va G'ijduvon tajribalarini joriy etib, odamlarning turmush darajasini yaxshilash, ishli va daromadli bo'lishga sharoit yaratmoqda. Ushbu tajriba natijasida o'tgan 6 oyda 4 mingdan ortiq mahalla sanoat va qishloq xo'jaligiga ixtisoslashdi. 1 million 600 ming aholining bandligi ta'minlandi. Misol uchun Sayxunobod tajribasi asosida xonadonlar uchun moliyaviy paket qilib berish, uychi tajribasiga asosan tuman hokimi va bank rahbarlari tadbirkorlar bilan uchrashib, ularning biznesini kengaytirishga ko'maklashish, G'ijduvon tajribasi asosida mahallalarda ko'p qavatli sanoat binolari tashkil qilish, Zarbdor tajribasiga ko'ra sanoat, savdo, xizmat va zamonaviy agrotexnologiyalar sohasida driver loyihalarini ishlab chiqish orqali odamlarni daromadli qilishga qaratilgan tizim yaratildi. Shuningdek, mamlakatimizda aholining ijtimoiy himoyasini kuchaytirish maqsadlariga ajratilayotgan mablag'lar hajmi ham 7 barobar oshdi. Umuman ijtimoiy sohaga yo'naltirilayotgan davlat byudjeti xarajatlari 2024 yilda 2018 yilga nisbatan 4.3 barobar o'sdi. Yangi ish o'rinlarini yaratish, aholini daromadli mehnat bilan bandligini ta'minlashda dunyoning rivojlangan mamlakatlari tajribalari o'rganilgan holda davlat dasturlari ishlab chiqildi. Mahallabay va xonadonbay ishlash tizimi joriy etildi. Natijada minglab fuqarolarning kichik ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish, hunarmandchilik, kasanachilik, dehqonchilik, chorvachilik, parrandachilik kabi faoliyat turlari yo'lga qo'yildi. Bu borada esa mahallalar darajasida aholini kasb-hunarga o'qitish, ushbu maskanlarda tadbirkorlikka ko'maklashish tizimi yaratilgani eng katta yutuqlardan biri bo'ldi deyish mumkin. Mana shu o'zgarishlarni o'z hayotida his qilayotgan yurtdoshlarimiz, ularning dil so'zlariga quloq tutamiz. Ilgari ishsiz ayollar ro'yxatida ayollar daftariga turardim. 33 million so'm kredit olib faoliyatimni boshlaganman. Kasanachi tadbirkorlarga, mana uyiga o'tirib qolgan ayollarga mana bunaqa chiroyli binolar qurib berilsin, tadbirkor ayollar oldiroqqa chiqsin, qolib ketmasin soyaga degan prezidentimizning qarorlariga asosan mana bunaqa chiroyli binolarni menga qurib berildi. 2 oy bo'ldi ish boshlaganimizga. Hozirgi kunda ishchi o'rnim 100 nafardan o'tgan. Xudo xohlasa kelajakda bundan ham ziyod qilish niyatlarim bor. Mahallani har qayerlarga kichkina-kichkina sexlar o'tgan bizada. Qaysidir sexga 20 kishi, qaysidir sexda 30 kishi faoliyatini olib boradi. Ularga imkoniyat yaratib berganimiz sababi yo'l kira to'lamaydi kelib ketish uchun. Ovqatini bemalol uyiga borib qoladi. Prezidentimizga kattakon rahmat. Shunaqa ayollarga imkoniyat yaratib berganlari uchun. Avval qo'l yuvardim, farrosh bo'lib. Novochilikka qiziqib, pishiriqqa qiziqib, qizim bilan o'sha pishiriqni qilib turib, endi novochilikni ham boshlab, sig'inolar chiqaryapmiz buxankalar. O'zimiz oilaviy, qo'shnilarimiz 5ta odam ish bilan ta'minlangan. Xudoga shukr, yaxshi, mana qizimni chiqardik, to'ylar qildik. Hayot o'zgardimi? Hayot o'zgardi, Xudoga shukr. Prezidentimizga rahmat, ayollarga boshqacha e'tibor berganlarga. Mening eng katta orzuim prezident bilan uchrashish. Ko'rsam shu qo'lini siqib rahmat derdim. Ilgari juda nochor holatda edik. Oilada 6 jonmiz. Endi 6 jon bo'lgandan keyin yoqda bu yoqda ishlash kerak, ish ham yo'q edi. Nima qilishni bilmay juda boshimiz qotardi. Va prezidentimiz mana kambag'allikni qisqartirish uchun bor harakatni qilishyapti. Mana bizga ham o'shandan biz qo'y, tovuq,
asalari bo'ldi. Prezident tashrifidan keyin 5 sotik teplitsa qurdik. Shu bilan ishlik bo'ldik. Oilamiz ham ishlik bo'ldi. Bolalar hammasi mehnat qilib daromadini olib turibmiz. Belgi yilda mana 40 million daromad qildik. Hosilimiz tayyor, yana daromad bo'ladi. Asalaridan daromad bo'ldi mana 10 million daromad qildik. Buni bari prezidentimizning sayr-xayr harakati bilan mana shu kambag'allarga yordam berayotgani sifati. Biz ham shundan foydalanib, anchagina o'zimizni o'nglab oldik. Prezidentimizga rahmat. Mana selektorlar o'tkazib, yana yangi kambag'allarni qisqartirish uchun yangi yo'l-yo'llarni izlab topyapti. Prezidentimiz qayerga borsa ham shu tadbirkorlik, aholi to'g'ri yashasin deb harakat qilyapti. Samarasi, natijasi mana o'zim hayotimda ko'rib turibman mana. Yangi ish o'rinlarini yaratish va aholi daromadlarini oshirishning drayveri bo'lgan yana bir tizim. Xususiy sektor va tadbirkorlik uchun eng qulay sharoitlarni yaratib berish ham bugun davlatimizning alohida e'tiboridagi masala. Xususan, prezidentimiz yaratib bergan qulay ishbilarmonlik muhiti va imtiyozlar natijasida bugun mamlakatimizda 100 tadan ortiq ishchisi bor korxonalar 3 mingga yaqinlashib, ulardagi ish o'rni 1 yilda 440 mingga ko'paydi. Ushbu korxonalardagi ishchilar soni 1.7 millionga yetdi. E'tibor bering, xususiy sektorda 5 million so'mdan ko'p maosh oladigan ishchilar 1 milliondan oshdi. Shundan 370 mingga 10 million so'mdan ziyod oylik oladi. Mana davlat rahbari yaratgan qulay investitsiyaviy muhitning amaldagi ifodasi. Buni xalqaro valyuta jamg'armasi, Jahon banki, hamkor davlatlar rahbarlari, reyting tashkilotlari, yirik investorlar ham e'tirof etyapti. Misol uchun Parijning nufuzli iqtisodiyot maktabida kambag'allikni qisqartirish bo'yicha O'zbekistonning milliy modeli taqdimot qilinib, erishilayotgan natijalar yuqori baholandi. Bunday amaliy natijasi bilan isbotlangan islohotlar ko'p o'lchovli kambag'allik bo'yicha hamkorlik xalqaro tarmog'ining 9-chi yig'ilishida ham e'tirof etildi. O'zbekistonning bu yo'nalishdagi yutuqlarini 63 ta mamlakat va 30 dan ortiq xalqaro tashkilotlarning yetakchilari, siyosatchilar, iqtisodchilar shu yerning o'zida muhokama qilish uchun birlashdilar. We are really impressed on the way that Uzbekistan is working towards poverty reduction. O'zbekiston kambag'allikni kamaytirish bo'yicha chora-tadbirlarni qanday amalga oshirayotgani bizni hayratda qoldirdi. Samarali siyosat nafaqat milliy darajada, balki mahalliy darajada ham amalga oshirilmoqda. Samarqandga tashrif buyurib, uning mahallalari bilan tanishdik. O'zbekiston kelgusi 3 yil ichida kambag'allik darajasini 11%dan 7%ga kamaytirishni maqsad qilib qo'ygan. Biz sizning tajribangizni boshqa davlatlar bilan baham ko'rishga juda qiziqamiz. I've been impressed that the presidential leadership O'zbekiston prezidenti boshchiligida nafaqat Toshkent shahri, balki 9 mingdan ziyod mahallalarda ham ulkan ishlar amalga oshirilayotgani menda katta taassurot qoldirdi. Ijtimoiy himoya milliy agentligi tashkil etilgani, statistik ma'lumotlar doimiy ravishda yangilab borilayotgani, O'zbekiston yetakchisining farmon va qarorlari qabul qilinayotgani bu borada chora-tadbirlar qanday amalga oshirilishi lozimligining namunasidir. O'zbekiston nazarimizda bu borada yetakchi mamlakat va kelajakda ham shunday bo'ladi. Uzbekistan in our view is a leader and will be a leader in the future. Dunyoda kambag'al oilalar ko'p, biroq har bir oilaning o'ziga xos kambag'allik tarixi bor. O'zbekistonning qashshoqlikka qarshi kurashdagi asosiy yutug'i bu uning yuqori darajada manzilliligi va individual xususiyatga ega ekanidir. O'zbekistondagi mahallabay tizimi har bir muhtoj oilani kambag'allikdan chiqarishda noyob yondashuvga ega. Bu iqtisodiyot bo'yicha Nobel mukofoti laureati Abhijit Banerjining fikrlari. Ha, O'zbekistonning oxirgi yillarda to'plagan tajribasi va odamlarning ehtiyojidan xulosa qilib, kambag'allikni qisqartirishni yangi bosqichga olib chiqish zarur. Ehtiyojmand insonlarning xohishi va imkoniyatini qo'llab-quvvatlab, hayotga, jamiyatga olib kirish zarur. Umuman har qanday ijtimoiy yordam pravardida bandlikka bog'lanishi shart. Bu prezident siyosati. Davlatimiz rahbari raisligida mahallalarda kambag'allikni qisqartirish, kambag'al oilalar bilan ishlash tizimini yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida bu borada oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishishning muhim va istiqbolli yo'nalishlari belgilandi. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, bugun kambag'allikni qisqartirish ishlarini keyingi sifat bosqichiga olib chiqish masalasini ko'rib chiqamiz. E'tibor bering, 4 yil avval bu katta ishni boshlaganimizda 7.5 million yoki 23% aholi daromadi kambag'allik chegarasiga yetmasdi. Shu davrda aholimiz 3.7 millionga ko'paydi. Kambag'allik chegarasini ham 1.5 karaga oshirdik. Bunga qaramasdan 3.5 million odamni daromadli qilish hisobiga 2023 yil
yakuni bilan kambag'allikni 11%ga pasaytirishga erishdik. Avvalo ijtimoiy himoya qamrovi 4.5 karraga oshirilib, o'tgan yili 12.3 trillion so'm berildi. Pensiya va nafaqalar miqdori ham 1.5 barobarga ko'paytirildi. Mahallada kambag'allikni qisqartirish tadbirkorlik loyihalariga 35 trillion so'm arzon kredit, 7 trillion so'm subsidiya berildi. Mahallalarni obod qilish, bog'cha, maktab, tibbiyot, yo'l, suv va elektr infratuzilmasi uchun 120 trillion so'm ajratildi. Shuningdek, 260 ming gektar yer, 800 ming aholi avvalo yoshlarga dehqonchilik qilib daromad keltiruvchi aktiv sifatida tarqatildi. Yaqinda FAO bosh direktori janob Dun Yuy bu ishimiz nafaqat ish o'rinlari va daromad, balki umumiy oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda juda to'g'ri yo'l ekanini aytdi. Yana bir misol, 2020 yildan buyon 3 milliondan 5 million so'mgacha oylik oladigan ishchilar 2 barobarga, 5 milliondan 7 million so'mgacha oluvchilar esa 3 barobarga oshdi. Bular hisobidan kambag'allik darajasi yiliga o'rtacha 3%ga kamayib boryapti. O'tgan oyda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha xalqaro konferensiyaga kelgan 60 dan ortiq mamlakat ekspertlari O'zbekiston qisqa muddatda yaratgan tajribani yuqori baholadi. Lekin bu boradagi ishlar aholi hamma viloyat va tumanlarda ham bir xil emas. Masalan, o'tgan 6 oyda Andijon, Buxoro, Jizzax, Qashqadaryo, Xorazm viloyatida 2%dan ortiq kamaygan bo'lsa, Navoiy viloyati, Surxondaryoda, Farg'onada va Toshkent shahrida o'zgarish bo'lmagan. 15 ta tumanda kambag'allik 20%dan yuqori. 17 ta tumanda aholiga bo'lib berilgan yerlarda 2-3 martadan hosil olingani hisobiga kambag'allik 2 karra kamaygan, lekin 14 ta tumanda o'zgarish sezilmayapti. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, kambag'allikni faqat pul tarqatish, nafaqa to'lash bilan hal qilib bo'lmaydi. Buning uchun avvalo ish bilan ta'minlash muhim. Bugungi kunda korxonalarda 250 mingta vakant bor, lekin kambag'al oilalarning 35% ishga layoqatli a'zolarida bilim va ko'nikma kam. Yana ayrimlari surunkali kasalliklar tufayli tayinli ishlay olmayapti. Kambag'al oilalarning 83%da tomorqa bor, lekin suv, elektr va yo'l bilan bog'liq muammolar qiyinchilik tug'diryapti. Yig'ilishda shu kabi masalalar atroflicha tahlil qilinib, yangi vazifalar belgilandi. Davlatimiz rahbari keyingi yillar uchun kambag'allikdan farovonlik sari dasturi tayyorlanayotganini ma'lum qildi. Unda 7 ta imkoniyat va mas'uliyat tamoyili asosida O'zbekistonni navbatdagi yangi yondashuvlari belgilab beriladi. Kambag'allikka tushish sabablari har xil, yechimi ham alohida bo'lishi zarur. Bir haftada yangi farmon chiqadi. Biz kambag'allikni qisqartirish bo'yicha keyingi yillar uchun juda katta kambag'allikdan farovonlik sari dasturini tayyorlayapmiz. Unda 7 ta imkoniyat va mas'uliyat tamoyili asosida O'zbekistonni navbatdagi yangi yondashuvlarini belgilab beriladi. Bundan buyon kambag'allikni qisqartirish umummilliy harakatga aylanadi. Bu jarayonda har bir vazir, hokim, sektor rahbari, tashkilotlar, tadbirkorlar, ziyolilar, ommaviy axborot vositalari, umuman butun jamiyat o'z o'rnini topib, aniq mas'uliyat oladi. Allayarov viloyat hokimlari bilan birga 1 dekabrga qadar har bir mahallani to'liq xatlovdan o'tkazib, ulardagi kambag'al oilalar portretini ishlab chiqadi. Kambag'al oila bo'yicha individual dastur bo'ladi. Har bir vazirlikning aniq vazifasi ko'rsatilib, ularga reja qilib beriladi. Endi Qo'chqorov tizimi oilalarni kambag'allikdan olib chiqish bilan shug'ullanadi. Allayarov, Mirziyoyeva, kimni reyestrga kiritish, qaysi oilani bundan chiqarishga javob beradi. Bu ishlarni amalga oshirishda eng katta mas'uliyat tuman hokimlari, sektor rahbarlari zimmasida bo'ladi. Ular har kuni kambag'al oilalar xonadoniga kiradi. Bu yerdagi sharoitni ko'zi bilan ko'rib, qo'li bilan ushlab, o'zini ularni o'rniga qo'yib ko'rsagina natija bo'ladi. Bir narsani tushunish zarur, odamlarga qancha yordam bermaylik, mahallalar sharoitini yaxshilamasak, kambag'allik qisqarmaydi. Shu bois kelgusi yil mahallalar infratuzilmasini rivojlantirishga barcha manbalardan 1.6 milliard dollar ajratamiz. Bu mablag'larning 1.2 trillion so'mi avvalo eng og'ir 300 ta mahallada suv nasoslari va quyosh panellari o'rnatishga beriladi. Yana 2 trillion so'm hisobidan eng og'ir 500 ta mahallada elektr, yo'l, internet va boshqa infratuzilma masalalari hal etiladi. Bu ishlarni amalga oshirish uchun
vazirlar, o'rinbosarlari va maslahatchilari boshqarma boshliqlaridan iborat 250 nafar rahbarlarga eng og'ir 1000 ta mahalla bog'lab beriladi. Shuningdek, viloyatdagi 2000 va tumandagi 12 ming nafar rahbarlarning har biriga 5 tadan sharoiti eng og'ir oila biriktiriladi. Bugun yurtimizda kamida 50 ta ish o'rni yaratgan 9200 ga yaqin tadbirkor bor. Ularning rejalari qo'llab-quvvatlansa, faoliyatini kengaytirib yana ish olishi mumkin. Masalan, Andijon viloyatidagi 58 ta parranda korxonasi tuxum yetishtirishga 10 ming ehtiyojmand aholini jalb qilish, 660 ta baliq xo'jaligi kooperatsiya orqali yana shuncha ish joyi yaratish tashabbusini bildirgan. Davlatimiz rahbari bunday loyihalarni moliyalashtirish bo'yicha yangi tizim qilish va boshqa hududlarda ham kengaytirish bo'yicha topshiriqlar berdi. 2 yil avval Prezident farmoni bilan umumiy ovqatlanish sohasidagi tadbirkorlarga ijtimoiy soliqdan imtiyoz berilgan edi. Buning natijasida qator korxonalar Toshkent, Samarqand va Andijonda 2000 odamni ishli qildi. Shu imtiyoz yana 2 yilga uzaytirib berilsa, tadbirkorlar yana 10 minglab ehtiyojmand aholini ish bilan ta'minlashga tayyor. Hozir sanoatda eng ko'p ish o'rinlari yaratayotgan soha bu to'qimachilik. Tadbirkorlar 2 yil avval tayyor trikotaj bo'yalgan mato va gazlama korxonalariga ijtimoiy soliqdan berilgan imtiyozni uzaytirib berishni so'rayapti. Agar korxonalar kambag'al aholini band qilsa, o'sha ishchiga ijtimoiy soliqdan imtiyoz yana 3 yilga saqlab qolinadi. Ushbu imtiyoz nafaqat to'qimachilikka, balki barcha sohadagi korxonalarga beriladi. Bu orqali viloyat hokimlari bilan 4 oyda Vahobov to'qimachilik qurilish materiallari, charm poyabzal va hunarmandchilikda 120 ming Ibrohim Abdurahmonov dehqonchilik va chorvachilikda 120 ming, Kidayatov qurilish sohasida 25 ming, Yunusov elektrotexnikada 20 ming kambag'al aholini ishli qilishga kafolat bergan. Ushbu yerlarda kompaniya kooperativ dehqon xo'jaligi tamoyili asosida dehqonchilik va bog'dorchilik tashkil etiladi. Bunda Xitoy tajribasi asosida yerdan 3 xil daromad oladigan yangi tizim qilamiz. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchi va eksport qiluvchi katta kompaniya kambag'al oilalardan yerni ikkilamchi ijaraga oladi yoki yer egalari ulushdor sifatida kooperatsiyaga birlashib, kompaniyalardan buyurtma oladi va topilgan daromad ular o'rtasida taqsimlanadi. Har ikki holatda ham ushbu aholi yerda o'zi mahsulot yetishtirib, buning uchun oylik oladi. Ya'ni kambag'al oila o'ziga biriktirilgan yerdan yanada samarador foydalanib, oylik olish bilan birga ijara yoki dividenddan daromad oladi. Qo'chqorov Ibrohim Abdurahmonov Allayarov viloyat hokimlari bilan birga bu orqali kamida 200 ming aholini band qilish mumkin. Yaqinda mikromoliya xizmatlari bo'yicha yangi mexanizmlarni joriy qildik. Endi 2024-25 yillarda odamlar o'zini o'zi band qilishi, tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun mikrokreditlar ajratishga alohida 10 trillion so'm beriladi. Shuningdek, kambag'al oilalarga 30 million so'mgacha uskuna, ko'chma do'kon, motorollerlar, skuterlar kabi vositalar 5 yilda bo'lib to'lash sharti bilan beriladi. Kambag'al oila farzandlariga kompyuter sotib olish uchun 5 yilga 2 yillik imtiyoz davri bilan foizsiz kredit beramiz. Tuman hokimlari zarbdor tajribasi asosida sanoat, qishloq xo'jaligi va xizmatlar sohasida kamida 5 tadan driver loyihalarini boshlagan. Qo'chqorov ularni infratuzilmasi uchun yil yakunigacha yana qo'shimcha 500 milliard so'm, kelasi yil yana 1 trillion so'm ajratadi. Hokimlar bu loyihalarni tezlashtirib, yil oxirigacha 150 ming aholini ishli qiladi. Umuman davlatimiz rahbari bu maqsad juda keng ko'lamli ekani, unga barcha hissa qo'shishi kerakligini ta'kidladi. Yig'ilishda bosh vazir o'rinbosarlari, viloyat va tuman hokimlari axborot berdi. Kambag'al oilalar uchun ajratilayotgan mablag'larning manzilliligi va samaradorligini oshirish, mas'ullarning bu boradagi ishlarini muhokama qilib, muammolarni hal etib borish yuzasidan vazifalar belgilandi. Video selektor yig'ilishida tadbirkorlar kun tartibidagi masala yuzasidan o'z taklif va fikrlarini bayon etdilar. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men To'rayev Zafar Suyunovich, tadbirkorman. Sizni Nukus shahrida qilgan mavizangizdan, kambag'allikdan tadbirkorlikka degan shior ostidagi mavizangizni eshitib juda ham o'zim boshqacha his qildim va sizni shu o'zimni komandam bilan kelib 5 kundan bo'lsa shu Chinoq degan mahallaga turib ketmasdan
o'zimizga bir konsepsiya qildik. Nima qilishimiz kerak? Qanday qilsak odamlar rozi bo'ladi? Men sizga bitta narsani ishonch bilan va'da beraman. Shu xalqning odamlariga tadbirkorlik kasalligini yuqtirmasdan ketmayman. Rahmat. Shu bir oyga 10 kun shu yerdan bir 5 sotik joy gaplashdim. Xalqning uyi qanaqa bo'lsa shunaqa uy qilib, o'zim hech bo'lmasa 10 kun farzandlarim bilan kelib yashayman. Bizlar katta-katta joylarni ko'rib, juda o'zimiz ham sal o'zgarib qolgan ekanmiz. Sizning bitta gapingiz oyoq ko'tarilib qolgan ekan, shunaqa. Shu uchun salgina o'zimga ham keldim. Shu biza qiladigan ishimizni 5 ta tamoyil asosida yo'nalish oldik. Birinchisi, shu yerdagi ish bilan ta'minlanmaganlarni hammasini nechta bo'lsa men o'zimning ishxonalarimga olib ketaman. Ishxonalarimga olib ketib o'qitaman. 5 milliondan 10 milliongacha oylik beraman. Ikkinchisi, shu joyni o'ziga ham ishlab chiqarishlar qilamiz. Endi bu xalq bilan gaplashdim, juda ham soddadil odam ekanlar, hammalari yaxshi odam ekan. Endi bu ishchilar, mana ishchilarim bo'lgandan keyin bularni sog'lig'iga qarashlik, maktablariga qarashlik, suviga qarashlik, yo'liga qarashlik o'zi mani zimmamga o'tib qoladi. Shu uchun agar ruxsat bersangiz, shu yerdan bitta QVP qursam. Keyin maktabda borib ko'rdim, hay, maktab yaxshi, endi yomon deb bo'lmaydi. Shu yerga yopiq sport zal, mini futbol, kutubxona, kompyuter xonalarni qurib, shularni hammasini shu shaharda qaysidir mana 57-chi maktab ekan, Toshkentdagi 57-chi maktabdan ham Samarqandning 57-chi maktabiga qator o'rniga chiqarishga harakat qilaman. O'qituvchilarni ham o'qitamiz, farzandlarni ham o'qitamiz. Undan keyin yana bitta narsa bor ekan, shu 120 ta odam bilan, ziyod odam bilan gaplashdim o'zim shaxsan. Ko'ziga alovi bor tadbirkorlar bor ekan. Ularni ham salgina harakat qilsak, 10-15 ta odamga shu bosh bo'lib o'shalarni bir joyga bir ishlarni qilishga harakati bor, lekin moliyaviy yordam qo'lli kalta bo'lganligi uchun shu xohish bo'yi iloj yo'q ekan. Shu uchun o'zim shular bilan ham gaplashib, hammasiga yordam qiladigan bo'ldik. Bundan tashqari maishiy xizmat ko'rsatish bir shoxobchalarni qurmoqchiman shu joyga. Bu shoxobchalarni qurib 25 ta shu kam ta'minlangan odamni o'qitib, sartaroshlikka, go'zallik saloniga yo boshqa aptega qilishlikka o'rgataman Samarqandga borib qurish davomiga. Olib kelib shularga aytamanki, mana 3 yil davomiga san shuni uzluksiz ishlatsang, sani otinga bepul beraman shu shoxobchani. Shuni ham yo'lga qo'ymoqchi bizlar. Undan tashqari kecha bir agar ruxsat bersangiz, bir 60 ta mo'ysafetlar bilan uchrashdim kechki payt. Shular bir narsa iltimos qilishdi. Sizga katta rahmat deyishdi. 80% shu chort shu mahallani 80% asfalt qilingan ekan. Bir 2 kilometr shu o'shaligi maktabga boradigan yo'l qolgan ekan, shu chang yo'l ekan, shuni iltimos qilishdi. Agar ruxsat bersangiz, shu 2 kilometrni ham shu asfaltni o'zim qilib bersam. Siz bitta narsani to'g'ri aytdingiz, salgina oyog'imiz yerdan uzilib qolgan bo'lsa deganimiz, 5 yil oldin tadbirkorlarga bunday imkoniyat bormidi? Yo'q edi-ku. Shuning uchun mana siz oddiy tadbirkor, oddiy fuqaro, O'zbekistonda bepar bo'lmagan inson bo'lib mana shunday gaplar aytishingiz, men sizlarga butun borlig'im bilan ishonaman. Baribir mana shu kambag'allikdan tadbirkorlikka degan shior bu bejizga emas. Bilasizmi, odam baribir tarixda nomi qoldirish kerak. Mana shu siz borgan mahallaning odamlari hozir hayron bo'lsa kerak. Bu qanday odam ekan? Bu nima kim ekan bu o'zi deb. Shuning uchun sizning misolingizda mana men eng zabardast Samarqand tadbirkorlarini ham ko'rib turibman. Sizlar mana shu menga Samarqand tajribasi qissalaring yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men Narziqul Xoliqovman, viloyat kengash deputatiman. Ayni damda shu bilan birga kichik tadbirkorlik faoliyatimiz ham bor. Bugungi kunda 40 nafar yoshlarni doimiy ish bilan ta'minlaganman. Sohamiz xizmat ko'rsatish. Muhtaram prezident 20 avgustdagi o'sha tadbirkorlar bilan muloqotda siz xizmat ko'rsatish sohasi tadbirkorlarga katta imkoniyatlar yaratib berdingiz. Buning uchun sizga katta rahmat aytmoqchiman. Va o'sha uchrashuvda siz aytdingizki, agar har bitta tadbirkor bittadan kambag'al oilani kambag'allikdan chiqarib
tadbirkor yoki hunarmand qilsa bu katta ish bo'ladi deb aytdingiz. Ongini o'zgartirib dedim men. Ongini o'zgartirib, dunyoqarashini o'zgartirib, u ham yaxshi yashashga haqli borligini o'zlaringni mana shu mehnatlaring, sizlar ham bekorga mana Narziqul o'zing ham qiynalib tadbirkor bo'lish oson emas. Bir xillar aytadi, boy bo'lib ketadi. Boy bo'lib ketish uchun mehnat qilish kerak, kalla ishlash kerak. U uxlagandan keyin bu tadbirkor uxlamaydi kechalari bilan tinimsiz mehnat, yangi-yangi kitoblar o'qish kerak, yangi-yangi hozirgi chiqqan qonunlarni o'rganish kerak. Bu oson ish emas bu. Shu so'zingiz menga qattiq ta'sir qildi, haqiqatan ham. Va mana o'tgan hafta viloyatimizning eng chekka tumanlaridan biri 5-chi toifa kirgan Qo'shrabot tumanida mana shunday bir qambag'allikdan chiqarish bo'yicha yangi tashabbus ilgari surilgan ekan. To'g'risi men ro'yxatni ko'rdim, ro'yxatda men yo'q ekanman, chunki kichkina tadbirkormiz. Men viloyat hokimimizga iltimos qildimki, meni ham bir shu tadbirga qo'shsangiz, men ham bir o'z hissamni qo'shay va shu qambag'al oilalarning guruchlasini bersangiz, men ham shularni harakat qilib qambag'allikdan chiqaray dedim va rahmat, meni ham shu ro'yxatga qo'shildi. Hozir to'g'risi men hayajondaman. Bu mana orqamizda mingdan ziyod ish o'rinlari yaratgan yirik ustoz tadbirkorlarimiz bor, lekin shular orasida menga so'z berdingiz. Bu men uchun bir faxr va kelajakda men ham bir yirik tadbirkor bo'lishim uchun motivatsiya bo'ldi. Katta rahmat, hurmatli prezident. Shu uchta oilani olgandan keyin birinchi navbatda men oilamni, ya'ni ayolimni va ikki nafar farzandimni olib shu chekka qishloqqa kelib, shu uchta oilani o'ziga kirib, ayolimni olgan sababim shu ayol tilini bari ayol tushunadi. Oila ayollari bilan ayolim gaplashdi, erkaklari bilan farzandlarim men gaplashib, ularning shu bugungi kundagi tashvishlari, turmush tarzi va kelajakda qanday umidlari borligi bo'yicha gaplashib oldik. Hurmatli prezident, haqiqatan ahvol og'ir, lekin biz imkoniyat yaratib bersak, ulardan bir harakat bo'lsa, nasib bo'lsa, biz bu narsani eplaymiz deb ko'zim yetadi bu narsaga. Va ruxsat bersangiz, shu uchta oilani qanday qilib kambag'alchilikdan chiqarish bo'yicha kichkina bir 3-4 ta dastur qilganman, shuni kichkina aytib o'tsam. Birinchi navbatda har bir uy bekasining eng yaxshi ko'rgan xonasi bu oshxonasi bo'ladi. Oshxonasida qatan sharoitlar yo'q ekan. Mana bugun ikkita xonadonni zaruriy texnika, o'sha mebellar bilan ta'minlab berdik va o'ylaymanki, bu orqali bu oila bekasining kayfiyati o'zgaradi va oiladagi muhit ham yaxshi tomonga o'zgaradi deb hisoblab shu ishni amalga oshirdik. Birinchi navbatda. Ikkinchisi, bir xonadonga bordik. Eri Qozog'istonda ekan, 9 oydan beri $300 pul jo'natay ekan o'rtacha. Bir oyda men aytdim, qaytib kelish niyati bor ekan, qaytib kelsin, o'zimiz shu yerda $300 ziyod ham oylik ish va hunar o'rgatamiz deb aytdim. Va o'zingizda qanday bir nimangiz bor, kelajakka bir siz ham bir sharoit yaratilsa nima qilasiz, qo'lingizda nima ish keladi deb aytdim. U kishi kollej bitirganligini va yoshligida shaxmat va shashkaga qiziqish borligini va tugaraklarga qatnashib o'sha sertifikatlar olganligi haqida gapirdi va imkoni bo'lsa men shu tugarak ochib bersangiz men ham shu yosh bolalarni o'rgatsam deb aytdi. Men yaxshi ko'rgan ishim shu deb aytdilar va bugungi kunda Barkamol avlod tashkiloti bilan gaplashmoqchimiz, gaplashyapmiz. O'sha kichikroq maktab bor ekan, 200 nafar o'qiydigan 2-chi sonli maktab. O'shani qoshida shaxmat tugaragini ochib beramiz. U kishi haftada 3 marta borib bolalarga dars beradi. Ruxsat bersangiz, biz oyligini plastik kartochkalarga o'zimiz hisobimizdan to'lab yuramiz. Bu orqali u kishi ham o'zini sevgan kasbini bilan shug'ullanadi va oilaga kamroq bo'lsa ham daromad keltiradigan ish bo'ladi. Va eng asosiysi, Shotkin o'sha bir yaxshi shaxmatchi, shaxmatchilar yetishib chiqsa, kelajakda biz ham faxrlanib yuramiz da, nasib bo'lsa. Va eng asosiy qiladigan ishimiz shu 3 nafar oilaning 4 nafar shu xonadon egalarini Samarqandga olib borib, sababi mana hozir mayiz sezon tugagandan keyin kuzda qishda ish yo'q ekan, ishlamas ekan bular. Hakkaz oldimizda hozir 5-6 oy vaqtimiz bor. Samarqand shahridagi o'sha uymakorlik hunarmandchiligi bo'yicha O'zbekiston xalq ustasi Mirjalol aka Asadov ustaxonalariga olib borib, o'shalarni yotog'i, 3 mahal avqoti 4 million so'm boshlanishiga oyligi bilan 6 oy, 5 oy hunarmandchilik bilan o'rgatamiz. Keyin 1 yil o'tadimi, o'rgangandan keyin agar Qo'shovotgani qaytib kelsa ular, dastgoh olib berilsa, nafaqat shu o'zini, balki atrofdagi mahalladoshlarini ham o'sha yog'och uymakorligi hozir bugungi kunda Qo'shrabotda yo'q ekan va kerak bo'lsa yog'ochdan o'sha derek derazalar, eshiklar, chorpoyalar yasab shu yerda sotib bu katta usta bo'lib ketish imkoniyati bor. Hurmatli prezident, mana shuni xudo xohlasa amalga oshiramiz. Undan tashqari mana farzandlarini ham o'qitishiga e'tibor qaratamiz. Zaruriy texnika, kitoblarni olib beramiz, buni kelishdik. Qaysini nimaga qiziqishi bo'lsa shunga harakat qilamiz. Ularni kelajakda o'qimishli bo'lib
ziyoli insonlar bo'lishiga o'z hissamizni qo'shishga harakat qilamiz. Xudo xolasa. Rahmat, ishlaringda muvaffaqiyat. Namuna bo'lishlaring kerak. Mana shu aytgan gaplaring uchta oilani dunyoqarashi o'zgartirish, bu jamiyat o'zgaradi. Mana aytdimki, bitta tadbirkor bitta odamni o'zgartirsa ham qanday bir yilda jamiyatimiz o'zgaradi. 2 yildan keyin ular ham sizlarning saflaringa qo'shiladi. Shuningdek, prezidentimiz ushbu video selektor yig'ilishiga taklif qilingan siyosiy partiyalar rahbarlari bilan ham muloqot qildi. Davlatimiz rahbari avvalo ularga shu yilning 27-oktyabr kuni mamlakatimizda parlamentga va mahalliy kengashlarga bo'lib o'tadigan saylovlarda muvaffaqiyat tiladi. Siyosiy partiyalar ilgari surayotgan saylovoldi dasturlarida yurtimiz ravnaqiga xizmat qiladigan, odamlarning og'irini yengil qiladigan asosli taklif va tashabbuslar aks etganini alohida qayd etdi. Majlisda siyosiy partiyalar yetakchilari yig'ilish ishtirokchilarini kun tartibidagi masala, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha o'z saylovoldi dasturlarida qanday takliflar aks etgani, aholi daromadlarini oshirish, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar va insonlarni qo'llab-quvvatlash borasidagi g'oya va fikrlari bilan tanishtirdi. Yig'ilishda bo'lajak saylovlar kuchli siyosiy raqobat sharoitida o'tishi, yurtimizni taraqqiy ettirish, aholining turmush farovonligini oshirishga qodir bo'lgan partiyagina bu kurashda g'olib bo'lishi muqarrarligi alohida ta'kidlandi. Hurmatli prezidentimiz rahbarliklarida mamlakatimizda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha navbatdagi bosqichdagi vazifalarga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, so'nggi yillarda respublikamizda qabul qilingan dasturlar, chora-tadbirlar natijasida kambag'allik darajasi 2023 yilda 11%gacha qisqardi. Yarim yillik yakunlari bo'yicha kambag'allik darajasi 9.7%ga qisqargan. Lekin mana shu ko'rsatkich yanada pasaytirish lozimligi, ya'ni kambag'al oilalarni bu sharoitdan olib chiqish bo'yicha hurmatli prezidentimiz tezroq ishlarni amalga oshirishimiz kerakligi bo'yicha tegishli topshiriqlarni berib o'tdilar. Hurmatli prezidentimiz har bir yo'nalish bo'yicha, demak, imkoniyatlarni sanab berdilar va shu sharoitlarni yaratish bo'yicha tegishli topshiriqlarni berdilar. Ta'lim bo'yicha agar olib qaraydigan bo'lsak, birinchi navbatda bu o'sha tilga o'rgatish, kasb hunarga o'rgatish masalasi muhimligini yana bir bor ta'kidlab o'tdilar. Har bir oiladan, demak, o'sha xorijiy tilga bilimiga ega bo'lgan oila a'zosini bu kambag'al oilalardan birinchi navbatda shakllantirish, tibbiyot yo'nalishi bo'yicha ham tegishli topshiriqlarni berdilar. Demak, shu tadbirkorlik bilan shug'ullanishiga qulay sharoitlar yaratilganligi, tadbirkorlar tomonidan kambag'al aholini ishga jalb qilib, bir tarafdan ularga imkoniyat, ikkinchi tarafdan ularning mas'uliyati masalalari muhokama qilindi. Kambag'allik darajasi to'g'ri pasayib ketyapti, lekin kambag'al sharoitda qolayotgan aholi bilan tizimli ishlashimiz kerakligi, bu bo'yicha shu xalqaro tajribadan kelib chiqib, hurmatli prezidentimiz ta'kidlab o'tdilar. 12 ming nafardan ortiq viloyat, tuman darajadagi davlat tashkilotlarida ishlovchi rahbarlar bor. Har bir rahbarga 5 tadan mana shu og'ir ahvoldagi kambag'al oilalar biriktirib berilib, ularni o'sha ta'lim olishiga ko'maklashish, shart-sharoit yaratish, ular bilan doimo gaplashib turish, daromad topishga, kelajakka intilishga bir motivatsiya berish kerak bo'ladi. Har bir yo'nalish bo'yicha hurmatli prezidentimiz shu vazifalarni yechimini ham qilib berdilar. Ya'ni ega kesimi qilib, kim amalga oshirilishi kerak, qanday amalga oshirilishi kerak va nimani hisobiga amalga oshirilishi kerak bo'yicha. Prezidentimiz yig'ilishda kambag'allik qisqartirish umummilliy dasturini e'lon qilib turib, mana shu umummilliy dasturda kambag'allik qarshi kurashishda davom ettirish bosqichlarini, yo'llarini, mexanizmlarini, manbalarini belgilab berilib, kambag'al oilani kamayishi iqtisodiyot rivojlanishi bilan bog'liq. U bekor emas, 20%dan bugungi kunda 11%ga tushishi. Bu o'sha iqtisodiyotni rivojlantirishni ko'rsatib turibdi birinchidan. Ikkinchidan, yana ham ertaga misol uchun o'sha mahallaga infrastruktura borishi, elektr energiyani usizligi bo'lishi yoki suv sug'orish tizimlarini yaxshilanishi bu o'sha joyda qo'shimcha ishchi o'rinlar yaratadi. U yerda tadbirkorlarga qo'shimcha o'sha ishlab chiqarishni oshirishga rag'batlantiradi va shu orqali, demak, kambag'al oilalarga ishchi o'rinlari va daromad oshirishiga ta'minlaydi. Aynan shu yo'nalishlarga kelgusi yilda 1.6 milliard dollar ekvivalentidagi mablag' byudjetdan ajratilmoqda. Yer masalasiga keladigan bo'lsak, 50 ming gektar yer bu Xitoy tajribasida bor amaliyot, juda ham muvaffaqiyatli bo'lgan. Yerni 3 xil tarzda berish. Birinchidan o'z tadbirkor kambag'al oilani o'ziga berish. Ikkinchidan bir kontr, bir mahsulot loyihasiga asosan lider tadbirkorlar tomonidan yerdan foydalanish va ikkilamchi ijara haqini kambag'al oilaga olish. Shu orqali ham daromadini olish. Uchinchidan mana shu lider tadbirkorga kambag'al oila ulushdor sifatida
kirishi. Chunki sababiki kambag'al oila o'zi agar ekadigan bo'lsa, demak, birinchidan yuqori likvidlik tovar ishlab chiqarishga masala bo'ladi, ikkinchidan uni sotish bilan muammo bo'ladi. Lekin o'sha bir kontr bir mahsulot doirasida lider tadbirkorga, tajribali tadbirkorlarga berilsa, o'sha ham yer bilan o'z ulushiga kiradi, ham o'z mehnati bilan ulushiga kiradi. Kambag'al oila shu orqali ikki hissa daromad olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Davlatimiz rahbari tomonidan bugungi yig'ilishda qo'yilgan topshiriqlarni ijrosini ta'minlash uchun hamma imkoniyat, hamma resurslar mavjud. Bu borada bizani ijtimoiy himoya agentligi, boshqa davlat vazirligi idoralari bilan birgalikda hamma belgilangan topshiriqlarni o'z vaqtida bajaradi va maqsadlarga erishiladi. Prezidentimiz tomonidan 2021 yildan boshlab kambag'allikni qisqartirishga alohida e'tibor qaratilgan. Amalga oshirilgan chora-tadbirlar natijasida kambag'allik darajasi 22 yildagi 17%dan 23 yildagi 11%gacha qisqargan. Bo'lib o'tgan yig'ilishda davlatimiz rahbari shu yo'nalishni yangi bosqichga olib chiqish, buni umummilliy harakatga aylantirish bo'yicha bir qator topshiriqlar berdilar. Xususan kambag'allikni hozirgi bugungi kunda farqli ravishda aynan oilalar bilan ishlash, oilalarni ro'yxatga olib, ular bilan manzilli ishlash bo'yicha mutasaddi rahbariyatlarga tegishli ko'rsatmalar berdilar. 21 yilda shu hokim yordamchilari instituti joriy etilgan. Hokim yordamchilari instituti mahallalarda bevosita ish olib borgan holda aholini tadbirkorlikka o'rgatish orqali ularni kambag'allikni chiqarish bo'yicha ishlagan. Lekin biz hozirgi ikkinchi bosqichga chiqyapmiz, yangi bosqichga. Bu bosqichda endi umumiy emas, balki manzilli ishlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Kambag'allikni qisqartirish bo'yicha eng yuqori natijaga erishgan Xitoy ham birinchi bosqichda, demak, iqtisodiyotni rivojlantirish bilan, ikkinchi bosqichda kambag'allar bilan manzilli ishlashga o'tgan. Biz ham shu ikkinchi bosqichga hozir bugungi kunda o'tyapmiz. Faqat bunda o'zimizni an'analarimiz va milliyligimizdan kelib chiqqan holda, yangicha yondashgan holda oilalarni ro'yxatdan chiqarish bo'yicha tartibini ishlab chiqish va uni yo'lga qo'yish topshirildi. Shu yilning avgust ayida hurmatli prezidentimizning Qoraqalpog'istonga bo'lgan safar davomida fuqarolarning bandligini ta'minlov, kem ta'minlangan shaqaraqlarga har taraflama yordam beru orqali kambag'allikdan chiqaruv bo'yicha bosqichli vazifalar belgilab berilgan edi. Bu masalalar bo'yicha tarov ham sektor boshlari bilan o'rinlarda amaliy ishlar olib borilmoqda. Berilgan topshiriqlar tekrarida bugungi kunda mana kambag'allikni keskin qisqartiruv bag'dorida Kegeyli rayoni ulgu etib oldik. Bu rayonda ekonomika kompleksi boshlari bilan birgalikda kambag'al shaqaraqlar bilan birma-bir ishlashuv uyma-uy yurib ularning mashg'ullarini chechuv, xalqning daromadini asiruv bag'dorida mahallalardagi jetlik bilan tiyishli jumlar olib borilyapti. Ulum aytganda qalam rayonlarimizdagi barliq mahallalarda kambag'al shaqaraqlarni aniqlov ham ularning portretini ishlab chiquvga e'tibor qaratilyapti. Buning uchun rayonlarda kambag'al shaqaraqlar ulusi yuqori bo'lgan 2 mahalladan tanlab olindi ham ulardagi 700'den aslam shaqaraqning kambag'allikka tushu sabablari 50'den aslam so'rovnoma tekrarida o'rganildi. Kambag'allikni qisqartuvni ulug'ma milliy harakatga aylantirib, kambag'allikdan abadallikka qaray bag'dorlanmasi ishlab chiqiladi ham belgilangan maqsadlarga erishish uchun barlig imkoniyatlar ham rezervlar to'liq ishga solinadi. Jumlaqlab aytganda bugun hurmatli prezidentimiz ko'plagan o'g'ida ahamiyatli masalalarni atab o'tdi. Aldagi vaqtda ishlashimiz kerak bo'lgan aniq vazifalarni belgilab berdim. Biz albatta xalqimizning bugungi turmushidan rozi bo'lib yashovi yo'lidagi jumlarni yelida davom ettiramiz. Muhtaram prezidentimiz tomonidan kambag'allik qisqartirish yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari bo'yicha bergan topshiriqlari biz uchun dastur amal bo'ldi. 2 yil burun tumanimizda 16,5 mingdan ortiq kambag'allar hisoblangan bo'lsa, 2024 yil 1 sentyabrga kelib 8700 ga tushdi. Bu prezidentimiz tomonidan sharoitni yaratib berganligi, imtiyozli kredit qilib berganligi, oila tadbirkorligi bo'yicha, undan tashqari daftarlar tashkil qilib berilganligi, saxovat ko'mak jamg'armasini tashkil qilib berganligi bizga qulay sharoit yaratib berdi. Endi mana hozir prezidentimiz yangi bosqichga olib chiqqanligi, ya'ni qolgan 8700 ta bo'ladigan bo'lsa, biz bular bilan tizimli ishlab, mana shu sentyabr oyida 900 tasini, oktyabr oyida 1600 tasini, dekabr oyida 1700 tasini qilib, yil oxirigacha 4200 tasini kambag'allikdan chiqarish bo'yicha, ularni oilaviy daromadini ko'tarish bo'yicha oldimizga chora-tadbir belgilab oldik. Bu selektor yig'ilishi yil yakunigacha har bir rahbarga
aniq vazifalar belgilab berildi. Andijon tumanida ham biz yil yakunigacha 79 ta mahallalarda ish tashkil qilish bo'yicha rejalarni belgilab oldik. Bugundan boshlab barcha sektor rahbarlari, tuman tashkilot rahbarlari va barcha rahbarlar mahallalarda ish tashkil qilamiz. Muhtaram prezidentimiz tomonidan kambag'allikni qisqartirish bo'yicha oxirgi 4 yilda berilgan imtiyozlarga qo'shimcha ravishda bugungi yig'ilishda juda katta imkoniyatlar va preferensiyalar berildi. Barcha imkoniyatlardan to'liq foydalangan holda sektor rahbarlari hammamiz mana shu muhtaram prezidentimiz tomonidan berilgan topshiriqni kunlik ijrosini ta'minlab, har kuni asosiy qiladigan ishimiz Xudo xolasa mana shu mahallalarga tushib, mana shu reyestrga kiritilgan oilalar bilan ishlaymiz va bu yilda yakunida biz hozir o'zimizga reja oldik. Kambag'allik darajasini 11.2% dan 8% ga tushirishni reja qilib oldik va buni uddalaymiz Xudo xolasa va keyingi yilda ham mana shu ishlarimizni davom ettiramiz. G'uzor tumanida xatlov o'tkazdik. 52 mingdan ziyod oila bor. Shuning 7238 tasi kambag'al oila toifasiga kiradi. Bu 14.8% tashkil qiladi. Mazkur oilalar bilan ishlash bo'yicha bugun prezidentimiz 8 ta yo'nalish bo'yicha o'zlarining topshiriqlarini berdilar. G'uzor tumanidagi 7238 ta oilani kambag'alchilikdan chiqarish bo'yicha oyma-oy o'zimiz oldimizga reja belgilab oldik. Yil yakuniga ko'ra 3239 ta oilani biz kambag'alchilikdan chiqaramiz va 14.8% dan 8.6% ga tushirish bo'yicha o'zimiz oldimizga reja belgilab oldik. Davlatimiz rahbar topshiriq berdilar, 2 oy muddat berdilar. 2 oy muddatda har bitta xonadonga birma-bir kirib chiqib, hokim o'zi kirib chiqib, har bitta xonadonni kambag'alchidan kelib chiqish portretini ishlab chiqilsin. Va ular bo'yicha ishlash bo'yicha o'zini individual dasturini ishlab chiqaradi va ijroga qarash bo'yicha topshiriq berdilar. Biz bu topshiriqda o'zimizga yelkamizga juda katta mas'uliyat oldik. Bu bo'yicha ishlarimizni rejadagi asosida ish tashkil qilamiz va yil yakuniga ko'ra o'zimiz oldimizga belgilab olingan 8.6%, ya'ni 4554 ta oila qoladi. 3239 ta oilani kambag'alchilikdan chiqarish bo'yicha ishlarimiz tashkil qilamiz. Hurmatli prezidentimizning kambag'allikni qisqartirish bo'yicha video selektorlari bo'lib o'tdi. Bunda qator topshiriqlarni berdilar. So'nggi 3 yil davomida Shofirkon tumanida kambag'al oilalarga 211 milliard imtiyozli kreditlar berildi, subsidiyalar berildi, aholiga yer tarqatildi. Shuni evaziga 11 mingta kambag'al oiladan 6 mingta kambag'al oila qoldi. Endigi qo'ygan vazifamiz mana shu 4 oylikda yilning oxirigacha kambag'allikdan chiqarish, yil oxirigacha 11.7% dan 5% ga kamaytirish vazifasini o'z zimmamizga oldik. Bu uchun biz har bir tuman rahbarlari va o'rinbosarlariga 5tadan kambag'al oilani bo'lib berdik. Natijada 55ta korxonadan 80 nafarga 400ta oilani bo'lib berdik. Demak, bu oilalar ularni ijtimoiy, iqtisodiy hamma muammolarni o'rganadi va ularni kambag'allikdan chiqarish yo'llarini topadi. Bunda biz tadbirkorlik subyektlarini ham biz jalb qildik. Ularda ish o'rinlari, yangi ish o'rinlari yaratiladi. Ularni ishsiz fuqarolarni ish bilan ta'minlaymiz. Suv tanqis joylarga nasoslar qurib berib, tomorqa yerlarini suv bilan ta'minlaymiz. Unda fuqarolarimiz tomorqasidan unumli foydalanib, bozorga olib chiqib sotish imkoniyati mavjud bo'ladi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan kambag'allikni qisqartirish bo'yicha o'tkazilgan selektorda bizga asosiy vazifalarni belgilab berdilar. Paxtakor tumanida 2022 yilda kambag'allik darajasi 19.7% ni tashkil etgan bo'lsa, 2023 yilda bu foiz 13.5% ga tushdi. Ajoyib yilning 8 oyida bu foiz 13 ga tushdi. Hozir endi yilni yakunigacha 1072 ta oilani kambag'allikdan chiqarib, buni 7.2% ga, ya'ni kamaytirish choralari bo'yicha ishlayapmiz. Endi buni qanday qilib ishlaymiz? Buni prezidentimiz yig'ilishda ham ko'rsatib berdilar, qanaqa resurslar bilan ishlashimizda. Biz yilning oxirigacha 1072 ta oilalarni kambag'allikdan chiqarib, rahbar xodimlar mana shu kambag'al oilalarga biriktirildi va xatlov ishlari boshlandi. Bu yerda endi maqsadimiz bitta, o'sha kambag'al oilalarni kambag'allikdan chiqarish uchun ularga iqtisodiy instrumentlardan foydalanish, ya'ni ularga boqimandalik qilib, qo'liga bir homiylik yoki qo'liga bir oziq-ovqat mahsuloti yoki boshqa qobili mablag'lar berish emas, ularni ishga jalb qilish orqali ularni daromadini oshirish va kambag'allikdan chiqarish masalasini maqsad qilganmiz. Bu bo'yicha endi butun komanda bilan ishlaymiz. Hurmatli prezidentimizdan bo'lib o'tgan selektorda birinchi oldiga qo'yilgan talab, maqsad bu o'sha kambag'allikni qisqartirish bo'ldi va juda to'g'ri aytdilar. Bu
kambag'allikni qisqartirishda nafaqat davlat organlari, balki tadbirkorlar ham o'zini albatta hissasini qo'shishi kerak va bu yo'nalishda tadbirkor sifatida bizda mana call-centerlarimizda 50 dan oshiq xodimlarimiz bor, yetkazib berishda 500 nafar xodimlarimiz ishlaydi. Endi biz mana hozir o'sha reyestr shakllangan, ya'ni ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlamni reyestri shakllangan. Biz o'zimizdan oldimizga maqsad qilib qo'ydik shu reyestrdan xodimlarni olib ish bilan ta'minlashga. Bugungi video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari biz tadbirkorlarga mutlaq boshqacha tizimda ishlashni bizga o'rgatib berdilar, yo'llarni ko'rsatib berdilar. Yurtboshimiz bizga tadbirkorlarga shuncha katta imkoniyatlar yaratib berayotgan bir paytda biz tadbirkorlar ham o'zimizni vatanimiz uchun o'z hissamizni qo'shish maqsadida tashabbus bilan chiqyapmiz. Qaysidir mahallalarda bizga biriktirib berishlarini so'rayapmiz. Video selektorda davlatimiz rahbari ko'rsatib bergan yo'nalishlar, aniq yo'nalishlar bo'yicha harakat qiladigan bo'lsak, 2025-yilga borganda ishsizlik foizlari bir necha barobar qisqarishiga erishiladi. 4 oy oldin mahalla hududida mavjud bo'lgan ishsiz aholilar bilan HR menejerlar yordamida ularni ishga joylashtirish ishlarini olib bordik va bu yangicha yondashuv bo'lgani uchun bu o'z samarasini berdi. Mahalladagi ishsizlarni HR menejerimiz birma-bir o'rganib, ularning oilaviy ahvoli, yoshi, sog'lig'i, qaysi lokatsiyalarda ishlashi mumkin, shularni bir o'rgangan holda, ma'lumot yig'gan holda ish beruvchilarga taklif qila boshladi. Natijada ish beruvchi ishchi haqidagi ma'lumotlarni ko'rgandan keyin unda qiziqish paydo bo'ladi, u olaman yoki olmayman degan fikrni beradi va bu o'z natijasini berdi.